Assalomu alaykum gaz balon kuzatuvchilari. Bugun mana Selxozdagi filialimizdamiz. Bu filialimiz lokatsiyasini bilasizlar. Shundoq Selxoz universitetidan o'tgandan keyin gaz zapravkani ichida joylashgan joyimiz. Bugungi ish jarayonimizda mana Tracker 2 mashinasini olib qolganmiz. Bu mashinamizdagi propan Euro 4-paketlarni qo'yib berganmiz. Mashina ideal yurish uchun har doim aborigeniyani tanlashda adashmaslik kerak. Bu mashinamizga qo'yilgan aborigeniyani hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana ko'rishingiz mumkin, pat kapot hammasi polskiy aborigeniyga qo'yilgan. Reduktorimiz Polshaniki R02, mnogorazniy filtr, одноразniy filtr hammasi Stak firmasiga tegishli. Injektorimizga to'xtaladigan bo'lsak, Skrasnoy 031 injektorli. Kompyuterimizda mana Kunex Plus. Bu ham Stak firmasiga tegishli Polsha mahsulot. Termo trubkalar Hagmi shlanglar bilan, hech chiqarmaydigan shlanglar bilan o'rnatib berganmiz. Ko'ryapsizlar, pat kapot hammasi polskiy bo'lgan, bir-biriga mos keladi. Bu degani mashina ideal yurishida xizmati katta bo'ladi. Mashinamizdagi propanni tabletka balonni qo'yib berganmiz 63 litrligini. Hozir sizlar qanaqa joy egallashini, poliga qanday turishini o'zingizlar guvohi bo'lasiz. Bagaj qismimizda mana poligini ko'ryapsizlar, idealni. Hech qanaqa ko'tarilib qolmagan, idealni tushgan. Endi balonimizni ko'ringlar, mana 63 litrli balon qo'yib berganmiz, idealni qilib, cho'tka qilib o'rnatib qo'yganmiz. Shunaqa sifatli mahsulotlar, sifatli o'rnatib berish kimga kerak bo'lsa, gaz balon o'z har doim xizmatingizda. Tanlovda adashmanglar. Bu videoni gaz qo'ymoqchi bo'lgan hamma tanishlarga jo'natib tashlaylar. Bizda metan ham, propan ham hammasi mavjud. Hattoki bo'lib to'lash variantlari, halol nasiya savdo ham mavjud. Kelsanglar, sizlarga ham chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Bu video endi like bosmasdan iloji yo'q. Hamma do'stlarga jo'natib tashlayverasizlar. Gaz balonimizda ko'rishamiz.